Assalomu alaykum. Mana Instagramda trendga chiqib qotgan Arashan O'zbekiston Ilhom akamning qo'ralari keldi. Bugun Statni degan qo'chqorlari, legendarni qo'chqor bu. O'tgan yili O'zbekiston bo'yicha nechinchi o'rinni oldi yoki bitta aytaring? O'tgan yili O'zbekiston Vistki bo'yicha 1-chi o'rinni oldi, Vest bo'yicha 1-chi o'rinni olgan qo'chqorimiz hozir. Bitta yo'llanma bo'yicha O'zbekiston bo'yicha 1-chi o'rinni oldi inshaalloh bu qo'chqorimiz. Bu qo'chqorlarning bolalarini ish bilan sotamiz, aka xudo xolasa. Hozirgi sotilayotgan narxi. Qo'chqorroq sotilayotgan narxi 10 kilo 15 kilo qo'ysini 1200-1400 shundan puldan zayt qilib ketishyapti. Nimaga unaqa zayt qilishyapti deysa, o'zi choyligida aytdim. Choydan keyin boshqa narxi, aka. Choydan keyin 3400 bo'lib ketadi. Xolos, aka. Hozirdan zayt qilishyapti. Ana inshaalloh bu qo'chqorimizni tan narxi 100 ming dollar. Nimaga degan savol tug'iladi. Savol mana o'zingizlar qo'chqorni ko'rib baho beringlar. Nima uchun 100 ming dollarlik? Ko'pchilik 100 ming dollarga uy olsa bo'ladi, 100 ming dollarga bu olsa bo'ladi deyishadi, lekin bu qo'chqorni 100 ming dollardan 5 tasi chiqadi bo'lsa bo'ladi bu qo'chqorni. Inshaalloh. Mana shu akam mana seleksiyasini qilib chiqargan inson. Mana bitta hozir ikkinchisi turibdi, hozir ikkinchisini video qilamiz, xudo xolasi. Turishini qaranglar buni. Mashalloh, go'zal.